Yak handa one o. Ona, daladan uyga kim keldi? Qishloqdan qarindoshlarimiz kelgan. Qishloqdan kim kelsa, bizanikiga keladi ya. Voy, bor so'rash. Mani uyda yo'q din. Ibi, Akbar shoh ko'rinmayapti. Ona! Ko'rinsinmi, to'g'ri tirik. Ibi, bacham! Enang o'qib bermayaptimi senga? O'sib ketganingni qara. Yaxshimisizlar, xola? Sir bo'lmasa, necha kunga keldinglar? Bir oyga. 3-4 kunga-da. A, bu eshik tepasiga 5 yulduz ilib qo'ysak bo'larkan, a, tekin mehmonxona. Meni qachon shahar aylantirasiz? Hali san dardisarni shahar ham aylantirish kerakmi? Ona, o'g'illari mani xonamda yotmasin. Nima, man bilan adangni o'rtasida yotsin. Bor, tez joy solib ber. Xo'p. Qo'pog'imga qo'rayotmayman. E, mana bizning safarim tugadi. Ye, xudoga. A, bir ikki kun qolsanglar bo'lardi. E, qo'y.